Assalomu alaykum do'stlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz Toshkent shahri Chilonzor tuman Furqat ko'chasiga keldik. Mana bu to'g'rimizda Magic City. Do'stlar, mana oldimizda kanal o'tgan, 5 yog'ochda turibmiz. 5 yog'och mana chor raqamimiz ko'rib turganimiz. 4 qavatli binoni 3-chi etajida, ya'ni 3 xonali kvartira ham sotuvda. Mana ko'rib turgan mo'jazgina binomizni 3-chi qavatida 3 xonali 130 metr kvadratdan iborat bo'lgan kvartiramiz sotuvga qo'yildi do'stlar. Albatta do'stlarga videoni ulashib qo'yamiz. Uy olaman degan yaqinlarimiz, bu uy sizlarga yoqadigan umidamiz. Demak, biz videoni boshladik. Ma'lumot o'rnida aytamiz, ko'pchilik endi qidirib qiynalishlari mumkin. Makroni glavniy ofis shu joyda joylashgan ekan. Mana ko'rib turganingiz, bu yerda parkovkaga kiradigan zonamiz. Shlagbandni to'sib qo'yilgan, har kim ham kirib kela olmaydi. Avtomashina qo'yish uchun juda ham qulay sharoitlar qilingan. Bugungi ko'rsatadigan kvartiramizda yer ostida, ya'ni avtoturargoh mavjud. Bemalol o'zingizning avtomashinangizni, ya'ni parkovkada joyingiz bo'ladi. E'tiborli jihati juda ham ko'p. Albatta videoni to'liq ko'rsangiz, hammasini tushuntirish berib boramiz. Bu yerda ya'ni kodli tizimdagi eshiklarimiz o'rnatilgan. Mana kirganimizda kattagina joyimiz, bu podest qismi hisoblanadi. E'tibor bering, podestim juda ham keng. Eniga 180 atrofida zinalar mramor qoplamaga ega, juda ham sifatli qilingan. Ko'rib turganingizdek, har bir podestda 4 ta xonadan joylashgan ekan va oldimiz ochiq kengini maydoni bor, plashatkasi. Do'stlar, biz xonadonga yetib keldik. Xonadonimizni asosiy kirish eshigi 2 ta qanotli temirdan qilingan mustahkam eshik. Bismillahir rahmanir rahim. Kirganimizda uzun koridorni ko'rishimiz mumkin. Biz hozir o'ng qo'ldan xonadonni tanishtirib boramiz. Birinchi xonamiz bu oshxona bo'lyapti. O'quv mebellari juda sifatli materiallardan qilingan, juda keng bemalol ovqatlanib o'tirish uchun joylar qilingan, konteynerlar qo'yib qo'yilgan, akvariumlari, akva batareyalari, oyoq osti to'qib bo'l, kafel qoplamaga ega. Eshiklarimizga e'tibor bering, juda sifatli eshiklar qo'yilgan, klassik eshiklarimizga. Kirish yo'lakchamizga koridorimiz to'liq kafel qilingan ekan. Bu ya'ni bu yerda to'qib bo'l sistemasi o'tkazilgan. Keyingi xonamiz spalni. Spalni juda ham keng. Spalniyadan chiqqanimiz to'g'ri xol bo'ladi. Xolimiz ham juda ham keng kelingan. Xoldan o'ng tarafga biz zalga kirib ketamiz. Ekranning ostidagi nomer, ya'ni xonadon egalarini raqamini qo'yib qo'yamiz. To'g'ri-to'g'ri uy egalaridan ushbu 3 xonali kvartira, ya'ni 130 metr kvadrat teng bo'lgan kvartirani sotib olishingiz mumkin. Bu yerda ko'rib turgan mebel texnikalar hammasi kelishiladi alohida sotuvda uyimizga qo'yilgan. Qo'limizdan chap tomonda bitta sanuzel joylashtirilgan. Sanuzelimiz dushu kabina qilingan. Umvanlik va unitaz o'rnatib qo'yilgan. Asosiy eshikka qarab yurganimizda o'rtada yana bitta sanuzelimiz, jakuzi vannasi o'rnatilgan, sterilka, sushilka hammasi mavjud.
juda ham chiroyli remont qilingan. Va yana bitta alohida sanuzulimiz bor. Kirganimizda asosiy eshik devonida joylashgan chap tomonimizda bu yerda BD unitas rakinamiz o'rnatib qo'yilgan. Do'stlar, mana shu xonadonimiz sotuvga qo'yildi. Manzilini qaytarib o'taman. Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Furqat ko'chasi joylashgan. Orientirimiz Magic City. Narxlarni ekranga yozib qo'ydik. Ekran ostidagi nomerga telefon qilsangiz, to'g'ridan-to'g'ri uy egalarini sotib olishingiz mumkin. Yuqorida esa reklama raqamimiz qo'ydik. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekranda ko'rishga xayr do'stlar. Mana ushbu joydan parkovga kirib kelinadi mashina. Biz tashqarini ham ko'rsatamiz. Magic City. Alohida parkovkasi va qo'shimcha kladovka xonasi, ya'ni ombor xonamiz bor. Bu yerda doim ishlatmaydigan narsalarni qo'yib qo'ysalar bo'ladi va alohida parkovkamiz.